Uy tozalik istaydi, er ovqat istaydi, bola ona mehrini istaydi, lekin hech kim so'ramaydi, kelin nima istaydi. Bu uyda ish tugamaydi. Ikkinchi jahon urushi tugadi, koronavirus tugadi, lekin idishlarni o'ynashi tugamadi. Kelinlaru, tozalik siz uchun stressmi yoki antistress? Shu вытяжка ni tozalash uchun Azilitda qo'llaringizni kesmang. Shunchaki Ekotapning очиститель i yordamida osongina tozalab oling. Qaynoq suvni ustidan quysangiz kifoya. Вытяжка ngiz yengil nafas oladi. Ha, aytgancha, saqlab oling yana bitta лайфхак: har doim вытяжка ni ichki qismini ochib tozalashga odatlaning. Вуаля! Qarabsizki, hamma joy toza. Ha, aytgancha, kutib oling Ekotapdan yangilik. Endilikda siz Ekotapning katta hajmdagi kir yuvish gelini bemalol magazin va bozorlardan sotib olishingiz mumkin. Bu hali hammasi emas, siz Ekotapning barcha mahsulotlarini tep-tekinga ishlatib ko'rishingiz mumkin. Qanday qilib deysizmi? Ekotap hamda Kelinka Life profiliga obuna bo'lasiz. Videoga like bosib, 3 ta yaqiningizga jo'nating va storiesingizda repost qiling. G'oliblar soni 5 ta bo'ladi. 5-oktyabr kuni g'olibni aniqlab, Ekotapning barcha mahsulotlaridan hadya qilamiz.